Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni. Bugun 28 may 2023 yil biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani saroydamiz. Alijon do'stimizni xonadonlariga yiyamiz, akalar. Bugungi syomkamizda 69 bosh, ha? 69. Qarshi 70-tagi bitta kam, 69 bosh danaylardan keyin akalar. 6 oylik, 6 oylikdan o'tgan o'ta semiz qo'zlar ekan. Urug'qa ham, boqqani ham, qurbonlikka ham hamma tomonlama tushadigan qo'chqorlarga akalar. Bag'i bug'doy sezonlar yaqinlashadi, bug'doy o'rilgandan keyin bug'doyni o'rnida yemsiz boqaman degan akalarga 10 kun, 20 kun bug'doyni o'rilgandan keyin tagini somonni to'y yig'ishtirib olguncha boqsangiz ham voydot deb o'raydigan variantidan keyin akalar. Biz syomka qilib beramiz. Like bosib, qo'llab-quvvatlab gruppalarga podlis saqtirasizlar. Kimnidir atrofida bug'doy paykallari juda ko'p ekilgan. Inshaalloh yaqinda g'allamiz yetiladi, pishadi, planlar to'lsin. O'shani o'rilgandan keyin to ikkinchi ekim ekilguncha qo'ylar boqsangiz, vaqt zo'r yetiladi. Sizlarga hozir chiroyli qilib mana shularning narxlarini sizlarga yetkazib beramiz. Like gumbillatib bosib, gruppalarga podlisa qo'yasiz. Kimgadir 5 ta kelaydir, kimgadir 1 ta, kimgadir 2 ta. Bemalol aloqaga chiqib olasiz. Hammasi qo'shqor. Bu Alijon nechta bitta? Bu 41 dona. 41 bosh. 41 bosh. 41 ta qo'shqorlar. Bo'ylari akalar 70 sm'lik qo'shqorchilar, iliklari to'lgan semiz ekan jonivorlar. Yebitishiga bir hafta 10 kun garantiyasi bor. Mana bunaqa quloqlari uzun-uzundan bor ekan. Qo'zini ham sultoni xudo xolasi. Zo'r ekan qo'zlari zamon. Haqiqatan yelkali, ko'kragi bor, orqasi ham yo'g'on qo'zlar ekan. O'sha saragida bug'doyda o'rniga boqsangiz ham yetiladi bular xudo xolasa. Ha. Qanchalaringiz ularni optimga endi? Alijon Hayotbek aka 41 tasini bir joyga olishsa 2 milliondan o'tib beramiz aka. 2 dan kami bor. Ha, o'tib beramiz. 41 tadan olganga. 41 tadan olganga optimga. Gap yo'q. 2 tani olganga hammasini optim olganga 2 million so'mdan kami bor. Tushib berishadi. Dastavkasi bilan xudo xolasa hammasini olinsa Samarqandgacha bepul. Yebitishiga 1 hafta 10 kun garantiya. Qo'ylarni aytib turibdi. Bo'ktirib qo'ymasangiz, ko'pchilik oborishma yemni oldiga to'kib qo'yapti makkani. Makkani bechim tezroq semiradi deydi. Unaqa emas. Ular hali qattiq yemni hazm qilib yuboradi degan darajada emas. Xudo xolasa qo'ylar zo'r ekan lekin tashlanagan. Bitta sarig'i bor ekan. Qo'zlar hammasi birdek qo'zi, xudo xolasa. Hali 10 ta 15 ta olaman deyishsa ham, shu 2 million ozginadan o'tib beramiz aka. Buni hali tanlab olaman. Shunaqa ekan. Unaqa variant yo'q, o'zi ko'ryapsiz. Bir xilda qo'zi. Katta kichigi yo'q. Akalar tavsiya qilaman mana shu qo'zlarni. Tez yetiladi mana shular. Hech qancha yem bermaysiz mana shularga. Agar bog'i bor akalarimiz, kattaroq bog'lari bor, cheklari bor, o'ti o'zidan chiqadi yoki yemi o'zidan chiqadigan akalarimiz bo'lsa, yaxshi foydasi bor mana shu qo'ylarni. Endi sotib oladigan akalarimizga to'g'ri endi hamma yo sotib olgandan keyin hisob kitobidan bo'ladi. Undan ham foyda qiladi, Alloh barakasini bersa hech narsa emas. Lekin yaylovda yurib yuradigan dalada joyi bor akalarimizga xudo xolasa bu qo'ylar o'zini o'zi sotadi, o'zini o'zi semirtiradi bular. Faqat qaytarib qamab tursangiz bo'ldi bularni. Qo'zlarda ham 80% urug' qaytadi aka. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ikkinchilar bulardan kichikroqmi? Ikkinchi partiya. Ikki partiyami yoki uch partiyami? Uch partiya. Uch partiya. Ha? Uch partiya. Xullas akalar tavsiya qilinadi, 2 milliondan o'tib beriladi. Xohlang 15 tasini tanlab oling, 2 milliondan o'tib beriladi. Xohlang hammasini oling, 2 milliondan o'tib beriladi. Lekin bitta ikkita tanlasa kelishtirib berasiz, ha? Ha, bitta ikkita tanlasa. Hali urug' bog'lar mana bunaqa qiladi. O, ketyapti. Kelishamiz. Mana bular ham zo'r ekan, uzun ekan. Like bosinglar akalar, bo'lmasam keyingi partiyalarda ko'rishda davom etamiz. İkinci partiya çıktı akalar buna. 20 baş. 20 tı degen qo'chqorlar. Bular ham akalar 70, 70 plus ekan. Hozirgina mana bir xil ekan, boshqa bular ham. Salkam bir xil, ha. Hozir ham nisbatan arqroq xolos, bo'ybasti hamma joyi bir xil. Ular 70 ham baland, tamam, ular uzun uzun ekan. Xudo xolasa. Yo'q, yo'q. Hurmatli onacha, bular ham danaga ekan, qarang. Dumbalari juda kelishgan ekan jonivorlarda. 4,5 oylik, 5 oylik ekan da bular ham. Bular 5 oylik, ha. 5 oylik ekan, ha. Jonivorlar. 20 ta dedingizmi? 20 dona, ha. 20 ta. Qanchadan bular? Bular hoja aka 1 million 700 mingdan. 1 million 700 mingdan. Kami bor. Kami ham bor, ha. 1 million 700 mingdan kam bor akalar. Kelishtirib beramiz. Bularni olgan odam xudo xolasa yemlamasa sotaman desa, hozir aytganingizda bog'i bor akalarimiz bo'lsa, 2 oy boqsa xudo xolasa o'sganiga, mana shu etini ushlab tursangiz bo'ldi, o'sganiga pul qo'shadi mana shular. Xudo xolasa indamay. O'zi 1,5 oydan keyin qo'l sezon tugaydi. Mana shularni 1,5 oydan keyin to'qliga olib kelishadi. 22-23 dan sotishadi, 2,5 million baho qo'yishadi. 22-23 sotiladi. Aniq shunaqa bo'ladi, hayr shunaqa bo'ladi. Hozir qo'zilar mana
narxini yaxshi aytishyapti. Olib ushlab tursangiz bo'ldi. Vaqt o'tkizgan ushlasangiz, sizlar pulingizga pul qo'shadi inshaalloh. Barakasini bersin. Tushib berasiz Alijon? Ha, tushib beramiz aka. Telefon qilib olsin. Tushib beriladi. Tushib beramiz. Dalla olganga ham, optimaganga ham kelishtirib, yangi yo'li bilan qilib beramiz aka. Bozor olamidan silang bo'ldi. Kami bor. Yaxshigina kami bor. Bozor olamidan ko'rdik. Tushib beraman degan ekansiz. Tushib bering. Deyilsa, agar optim olsangiz yaxshi, arzonroq. Endi tanla olganga holatiga qarab kelishasizlar. 3-chi partiyani ham ko'raveramiz akalar bo'lmasa, hammasi bular ham yaltiroq. Dimmas tik kelar ekan, ha? Hurmatli obunachilar, mana 8 bosh oxirgi partiyamiz. Dimbalar mana bunaqa kichina dimba oldi kenglaridan ekan jonivorlar. Sog'lig'idan kelmadimi bugun? Yo'q, sog'lig'idan yo'q, hayotda. Hammasi qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqor. Bular ham 70 ekan, oldi bularda ham dekda bor ekan. Oldi 70, eng past 65. 65 70 ekan. Bitta oladigan qancha qilib beradi? Yopishtirib ayting mashinalarni. Juda tetik ekan, juda zo'r ekan mashinalar. 8 tasini bir joyga olsa 1,550,000 naqd beramiz, shoshaka. 1,550,000 so'm. 1,550,000 so'mdan kami ham bor. Ha? Ha, kelishtirib ham beramiz. Kelishtirib beringlar. O'tib beramiz. Aytganimizga hayotimizni sotmaganmiz. Bundan buyon jiyanlarga olib bersangiz, jiyanlar, masalan, hamma qo'yga qiziqadi, jiyanlar 5-6 sinf o'qiganlar. Olib bersangiz, bular tinmay boqib olsa ham bitirib qo'yadi o'zi. O'zlar badani ham semiz soch aka. Ha, semiz ekan, dimbalar. Tog'di qo'zlarida. Xudo xolasa. Xudo xolasa. 1,550,000dan kelar kami bor, kelaverasizlar, bir xil ichirishi bitta mana shu eng o'ng chekidagi o'sha kichini ekan. Nisbatan kichikroq. 65 qolgani bo'lsa, hammasi 70 santimetrlar qo'chqorlar. Ha, ko'ryapsizmi mana ancha kichini. Telefon qilib olaman. Nomer qaysini qo'yamiz? 93lik. 93lik. 3-0 000 57-75. 57-75. O'sha kichinani qanchaga berasiz? O'zini olsa. Kichinani o'zini 1,5ga beramiz. 1,5 millionga. Ha. Bitta olsa vodiy bo'ladi, yetkazib beryapsizmi? Bitta olsa yetkazib beramiz. Bitta olsa ham yetkazib beramiz. Bu 8 tasini olsa qaygacha bepul olib berasiz? 8 tasini olsa Toshkentgacha bepul olasiz. Toshkentgacha? Ha. Toshkentgacha bepul yetkazib berilaveradi. Buni 69 tasini olaman deysizda bir partiyani. Hammasini. Ha, hammasini. Вообще yengil qilib beraman hozir. Telefonda kelishasiz. Telefonda kelishamiz. Umuman aytilgan narxlar bo'lmaydi. Yo'q, aytilgan narx bo'lmaydi. Bo'ldi, gap yo'q. O'zlari o'ylamagan narxda qilib beraman. Ana, kela telefon qilib olasizlar. Hayoliga kelmagan narxda qilib beraman. Bo'ldi. 69 tasini masalan kimdir bitta olaman desa yoki ikkita o'rtoq yoki uchta o'rtoq deb pul tikamiz. 20 million, 20 million deb tashlab tikib oladiganlar ham bo'lib qolsa. 69 tasi umuman boshqa narxlar, aytilgan narxlar bo'lmaydi. Telefon qilib olasizlar, nomerlar pastdan ishlaydi. Bozor olamidan sizlarga yangi qilib beradi. Birinchi qo'l o'zlari borib, endi birinchi qo'l bo'lmagan, o'zi tug'dirmagani, cho'ponlardan borib birinchi qo'l olib keladi o'zi. Bunaqa bozordan aqdamani yig'ilmaydi. Sog' bo'linglar hammani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Laykni bosib, gruppalarga patilisa qilib turasizlar, xursand bo'lamiz. Sog' bo'linglar.